Assalomu alaykum do'stlar. 27-chi darsimizni boshlaymiz. Tekst bilan ishlashni o'rganganmiz, to'g'ri, lekin uni hali bezatib chiroyli narsa chiqarishni yaxshi bilmaymiz. O'shaning uchun hozir mana shu musqaymoq so'ziga chiroyli bitta rasm tayyorlaymiz. Lekin u rasmda asosiy rasm tekst bo'ladi. Bezatilinib chiroyli qilib turadigan narsa ham tekstni o'zi bo'ladi. Qanaqa qilamiz? Buning uchun kontur tashlaymiz hozir. Mana kontur man 2 mm qilib berdim va bu yerda konturga e'tibor bering. Mana bu qismida uglda skruglyonniy ugli bo'lib turibdi. Agar bunaqa bo'lmasa, sizda mana bunaqa qirrali bo'lib chiqib qolishi mumkin. Mana dumaloq bo'lib chiqishi kerak. Uning uchun mana bu skruglyonniy bosilgan bo'lishi kerak. Yoki mana bu tepada. Mana ugli kontura skruglyonniy ugli tanlangan bo'lishi kerak. Xo'p, endi mana obyektida kontur bo'lib turibdi. Ctrl K bilan buni ajratamiz, alohida obyekt qilamiz. Bunga bog'liq bo'lmaydi. Endi konturni qo'shni instrumentlarining orasidan blok steniyuni tanlaymiz. Bu blok steniyu bizga nima qilib beradi? O'rtadan tortib bu yoqqa tortamiz va bu bizga 3D holatga keltirib beradi. Mana. Blok steniyuni tepada nastroykasi bor, o'sha svoystvasi. Mana bu tashlayotgan obyektimizga nisbatan yana qalinroq chizuv tashlab beradi. Chiroyliroq bo'lishi uchun. Mana. Hamda ortiqcha chiqib qolgan joylari bo'lsa, buni hozir Ctrl K bilan buni ham ajratib, hamdaqa joylarini to'g'rilab olsak bo'ladi. Bu ham alohida obyekt. Shuni olib, mana formaga o'tib, o'zillarini hamdaqa narsa bo'lib qolsa xavotir olmang. Bu faqat strelkalar biri bu yoqqa, biri bu yoqqa o'tib ketib qolgan bo'ladi. Shuncha shunaqa ko'rinish beradi. Mana to'g'rilab qo'ysak bo'ladi. Endi ranglarni to'g'rilab chiqamiz. Buni oq qilib, buni to'g'roq rangga bo'yasak bo'ladi. Endi mana pikseldan buni ham 1080 ga 1080 qilib olamiz. Rasm qilganimizda chiroyli rasm bo'lishi uchun. Buning uchun 7 unitsini pikselga o'tkazib, bu yerda 1080 ga 1080 qilib oldim. Sahnaga chiqib qo'yamiz. Endi fonga rang beramiz. Ctrl Alt bilan orqaga olib. Gruppadan chiqarib soya beramiz. Yana bizga blok steniyu kerak bo'ladi. Endi bu safar ko'proq tortamiz bu yoqqa. Mana. Buni boshqarsak ham bo'ladi. Ctrl K bilan ajratib, mana buni kesib olamiz. To'r burchak bilan. Endi buni shu pushtini to'q rangiga o'g'irib olsak ham bo'ladi. Mana turibdi, bu o'chib ketgani yo'q. Svoystvadan tanlab, mana rangini to'qartiramiz. Hozir endi buni prozrachnost berib o'zgartirib ko'ramiz. Qani qanaqa bo'lar ekan. Prozrachnostni boshqarsa bo'ladi, mana bunaqa joylaridan. Ko'rsa qanaqa effektli bersa bo'ladi. Rangi yoqmayotgan bo'lsa, bemalol rangini o'zgartirib to'g'rilab olishingiz mumkin.
Bu yada prezrashin tipida mana har xil joylari bor. Variantlari tanlab o'zgartirib kerakligini tanlash mumkin. Mana men obnojit tanladim, sal o'zgardi mana. Mana obnojit sal qizardi yana. Shuna qilib to'g'rilab keltirish mumkin. Oddiy yozuvdan shunaqa rasm yasadik. Demak, blok steniyuni ham o'rgandingiz. Buni mana bunaqa yedirilib ketadigan uzun soya qilishni ham o'rganib oldingiz. Demak, yozuvlarimizga shunaqa bezak berib ishlasak bo'ladi. Mana 1920 ga 1080 razmerdagi rasm qildim. Endi buni sahnangiz qilamiz. PNG formatda OK qildim. Mana albatta qaytarib qo'ying buni ham. Yangi instrumentlarni o'rganib, sinab ko'ring. Bo'ldi, bugungi darsam tugadi. Keyingi darsda ko'rishguncha.